Shodmonov degan bir podpishchi gibi savol beribdi. Assalomu alaykum aka, meni savolim shundan iboratki, men dush qabul qilsam qulog'imga suv kirib ketsa miyamga og'riq beradi. O'tkizib qo'yadi. Nima maslahat? O'tkizib qo'yadi deydi. O'tirib qolar ekanda quloq og'riganda o'tirib olar ekan. Nima maslahat berasiz deydi. Ukamizni savoliga javob beradigan bo'lsak, agar quloqingizga suv kirganda og'risa, unda sizni barabanniy peripunka, ya'ni quloqdagi pardes teshilgan bo'ladi. U xroniczki, ya'ni surunkali quloqda kasali. Buni darhol o'zi lor vrachga ko'rinish kerak. Agar ko'rinmasangiz, bu juda ham bir og'ir kasalliklarga olib kelishi mumkin. Ya'ni bu bilan e'tiborsiz bo'ladigan bo'lsangiz, ya'ni yiringlik, vaspaleniya, gnoynoy vaspaleniya bo'lib, ya'ni miyaga ham o'tishi mumkin bu narsa. Shuning uchun albatta lor vrachga ko'rinishingiz shart. Va shunaqa tomchilar, ya'ni quloqqa tomizadigan tomchilar bor, antibiotiki bor, gormonal terapiya, ya'ni cipramid degan bir dorilar bor. Shularda tomizsiz bo'ladi. Keyinchalik uje quloqingizga suv tushdimi, og'ridimi, demak siz qaytib quloqingizga suv tushishlikka yo'l qo'ymang. Quloqingizni doimo paxtada yopib yuring. Dushga kirganda, cho'milayotganingizda albatta vatani, ya'ni paxtani vazelin bilan aralashtirib, vazelin surkab vataga, paxtaga quloqingizga tiqib cho'milishingiz mumkin. Agar yiring og'riyotgan bo'lsa, albatta ko'rish kerak buni. Sizga savollar berilish kerakda, bu birinchi marta bo'layaptimi yo bu ko'p bo'ladimi bunaqa narsa, va uni ko'rish kerak. Quloq pardasi sog'mi yoki teshilganmi? O'zi ko'pincha 90% quloq pardasi teshik bo'ladi. Unaqa yiring oqsa, uni yuvib tozalab turib, keyin dorilar unga kapcha qilish kerak. Ya'ni местный антибиотики deb qo'yadi. Aptekaga kirib so'rasiz, quloqqa tomizadigan местный антибиотики, ya'ni mahalliy antibiotiklari dan bering desiz, beradi. Agar allergiyangiz yo'q bo'lsa, albatta specialist bilan birinchi maslahatlashib qo'ying. Albatta quloqdan yiring og'yatsa, burun nafas olishini tiklash kerak. Burningiz yaxshi nafas olayotgan bo'lishi kerak. Nima deganda, burun quloq bular bir-biri bilan bog'langan. Потому что nosoglotkamizda burun halqumida teshikcha, naycha bor, quloq naychasi bor. Shu yopilib qolsa ham shunaqa yiring oq beradi. Albatta buni burunga ham sasluvsuzuvchi, ya'ni tomir toraytiradigan kaplyalar sepish kerak albatta. Qizim 22 yoshda. Yuzini teng yarimi, quloqi, miyasi qo'shilib, yozini muzlab turadi. Bu nimadan? Qanaqa lechenie qilsa bo'ladi? 3-chi marta yozyapman. Ojiza banda. Uzr, opa, o'qolmayapman. Tak, shu yuzini teng yarimi muzlayotgan bo'lsa, bunda birinchi o'rinda sasutlardan, bo'yindagi sasutlarning tomirlarini teshirtirish kerak albatta. Doppler deb qo'yadi. Doppler sasudi shayi deb qo'yadi. I umurtqalarda, bo'yin umurtqalarini teshirtirish kerak. Bu yerda bir yerda либо tomir qisilyapti, или nerv qisilyapti. Nevrologga albatta ko'ringlar. Nevrolog to'liq javob beradi siz savolingizga. Lekin men sizga hozir nimadan bo'lish mumkinligini aytdim. Qismimda, ya'ni верхний челюстной пазухи. Mana bu yerda pazuhalarimiz bor. Bu yerda kista juda ko'pchilikda uchraydi. Ya'ni uni aytadiki, случайная находка deb qo'yadi. Случайная находка, uni birov boshi og'rib MRT qilsa, bu yerda kista ham topishib oladi. Kista agar katta bo'lmasa, razmeriga qaramadan, agar kichkina bo'lsa, 1 cm, 2 cm bo'ladigan bo'lsa, bu kistalar hech nima qilinmaydi. Bu kistaga hech qanaqa dori, operatsiya hech nima qilish kerak emas. Bu kistalar hech qachon sizga hayotingizga xavf tug'izmaydi. Shuning uchun albatta kistani dinamikiy наблюдение deb qo'yadi. Shunday qana qo'yib qo'yadi. Hech nima bu haqida o'ylamay qo'yavering, kista haqida, shu kistangiz borligini esingizdan chiqarib qo'ying. Katta kistasi borlar, katta, agar katta bo'lsa, uni operatsiya qildirmasa, eng yomoni nima? Eng yomoni shunaqa shu yerda diskomfort bo'lishi mumkin. Ya'ni ozgina og'riq paydo bo'ladi. Bu og'riq qachon yo'qolib ketadi, agar operatsiya qildirmasa? Bu kista yoriladi. Yorilganda, o'zingiz o'ylanglar, bitta shunaqa bir pazuha, pazuhaning ichida kista bor, yorilib ketadi. Yorilgandan keyin bu boya aytib o'tganimdek, pazuhaning teshikchasi bor, bu shu burunga ulanadigan joyi bor. Shu teshik orqali burundan chiqib ketadi. U odamlar shundoqina ni stavo ni всего просто
sarık suyu çıkadı burnudan. Bu degani uzun kiste yorulup kichkineye koygan degani. Bu apasın emas. Bu kisteden hiç kanaka havadır olmayın. Bu kiste hiç kanaka doğru içmeyin. Aziz dostlar, endi streamimizi tüketemiz. Primo efirimizi tüketemiz. Doğal olası 1 saatten her yakşembe doğal olası hareket kılamız. 20.00'da başka insanlar gibi bölüşüşlükke hareket kılıyorlar. Mevcut başkaları gibi savaşları vardır. Şunun için biz her hafta kılıçlıkke hareket kılamız aziz dostlar. Klas bosib qo'yinglar, biz aytinglar, podelitsiyani ham podelitsiya qilib qo'yinglar i qo'ng'iroqchani albatta bosib qo'yinglar. Mendan chiqqan videolar sizlar uchun foydali videolar bo'ladi aziz do'stlar. Bunaqa maslahatlarni menimcha o'ylaymanki hech kim bermagan, hech kim qilmagan. Shuning uchun bu juda ham sizlarga foydali va hammaga foydali video va primo efir bo'ldi deb o'ylayman. Hammanglar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar aziz do'stlar. O'zinglarni ehtiyot qilinglar, tinch bo'linglar. Sizler bana Doktor Sadık oldu. Hayır. Keyingi streamimizde uçraşmayınca hayır aziz dostlar.